Assalomu alaykum. Navoiy viloyatining ijtimoiy, siyosiy, iqtisodiy hamda madaniy hayotiga oid xabarlar bilan efirda Diyor 24 axborot dasturi. 1-oktyabr o'qituvchi va murabbiylar kuni. Yurtimizdagi barcha ustoz va murabbiylarni ushbu bayram bilan qizg'in muborakbod etamiz va mavzuga oid yangiliklar bilan dasturimizni boshlaymiz. ularni ulug'lagan, ularga izzat-ikrom ko'rsatgan, aslida ham ilm va ma'rifatni, turli kasb-korni zamondan zamonga olib o'tuvchi, targ'ib etuvchi bu soha vakillarining xizmatlari har qancha tahsinga sazovor. Nurota tumanidagi xorijiy tillarga ixtisoslashtirilgan 18-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida ham sohaning ana shunday jonkuyar fidoilari faoliyat ko'rsatadi. Imkoniyat va sharoit har doim insonga motivatsiya baxsh etib, yuksak marralar sari undovchi omillardir. Shu ma'noda maktabning rus tili fani o'qituvchisi Natalya Safarovaning 2 nafar o'quvchisi joriy yilda prezident maktabi o'quvchisi bo'ldi. Men prezident maktabiga topshirdim. Matematika, ingliz tili, tanqidiy fikrlash va muammoni hal qilish fanlaridan topshirdim va men 7-chi o'rin bilan kirdim. Ustozlarimga rahmat aytmoqchiman. Kelajakda ichki ishlar xodimi bo'lib vatanimga xizmat qilmoqchiman. 1-oktyabr o'qituvchi va murabbiylar bayramini nurotalik ustozlar ham ana shunday yutuqlar bilan qarshi oldilar. Muhtasham tantanalar majmuasida o'tkazilgan bayram tadbiriga soha fidoilari o'qituvchilar taklif etildi. So'zga chiqqanlar ta'lim tizimiga ko'rsatilayotgan e'tibor, o'qituvchi va o'quvchilarning erishayotgan yutuqlar haqida so'z yuritishdi. Shu kuni faol va tashabbuskorligi uchun bir guruh o'qituvchi va murabbiylarga tuman hokimligining faxriy yorliq va esdalik sovg'alari topshirildi. Ona vatan, tinchlik va ustozlarni ulug'lovchi kuy-qo'shiqlar baland pardalarda kuylandi.